O'tkir Hoshimov qalamiga mansub Dunyoning ishlari asari asosida 1983-yilda magnit tasmasiga tushirilgan radio postanovkani tinglang. Bosh rolda Rixsivoy Avazov, To'ti Yusupova, G'ani Azamov hamda To'ychi Oripov. Rejissyor Sanjar Sadullayev. Ehtimol sizda ham shunday hollar bo'lgandir. Tun yarmidan oqqanda birdan uyg'onib ketasiz. Shiftga tikilib yotaverasiz. Avvaliga chiqillab turgan soat ham bora-bora tinib qolgandek bo'ladi. Uy jimjit. Derasa jimjit. Qorong'u osmon jimjit. Hatto shamol ham qilt etmaydi. Shu qadar og'ir sukuna cho'kadiki, quloqlaringiz shang'illab ketadi. Sildek yuk ustingizga yopirilib, vujudingizni yerga mixlab tashlaydi. Tanho, ojiz bir narsaga aylanib qolasiz. Go'yo butun dunyo bir tarafu, siz o'zingiz bir taraf. Shunday paytda meni ko'z o'ngimda to'satdan onam paydo bo'ladi. Qorong'i xonani bir burchidan chiqib keladi-da, ma'yus jilmaygan ko'yi boshim ustiga egiladi. Yillar zahmatidan dag'al tortgan barmoqlari bilan peshonamni silagandek bo'ladi. O'pkam to'lib o'zimni tutolmayman. Birdan tush kabi uzuq yuluq xotiralar yopiriladi-yu, yuragim gursillagancha o'rnimdan turib ketaman. Bolaligimni eslasam, iliq yoz kechalari ko'z oldimga keladi.
bizda bir tup bodom bo'lardi. Erta bahorda qiyg'os gullardi-yu, hech meva tugmasdi. Onam bodom yolg'iz bo'lgani uchun meva qilmaydi deb tushuntirardi. Shu bodom tagida supa bor edi. Kun botishi bilan onam hovliga ko'lablatib suv separ, kun bo'yi oftobda qizigan yer hidi supa oldidagi rayhonlar isiga qo'shilib, ajib bir tarovat taratar, atrof jimjit bo'lib qolar edi. Keyin yirik-yirik yulduzlar bilan to'lgan osmonga tilla qoshdek ingichka oy suzib chiqardi. Oyim oyga tikilib turib, ohista pichirlar edi. Oy mamaxon, qanotlar bitdi. Subhanalloh sizga umr bersin bizga. Oy mamaxon. Onam shunday deb boshimni silardi. Oymoma esa bu sehrli qo'shiqni yana bir eshitgisi kelgandek muallaq to'xtab qolar. Yulduzlar sirli ko'z qisishar. Shabada sirli shivrlar, sadarayxon bilan tuproq sirli hid taratar. Osmon ham, yer ham sirlarga to'liq edi. Onam kun bo'yi ko'cha supurib toliqqan, charchoqdan ko'zlari yumilib-yumilib ketar. Ammo men erkalik qilib hol joniga qo'ymasdim. Oyi, cho'pchak aytib bering. Voy bolam, uxlab charchaganman. Aytib bera qoling. Ko'zini yumib yotganda eshit. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Qadim zamonda bir yigit bo'lgan ekan. O'zi yaxshi yigit ekan u. Bir kuni oyisini xafa qilib qo'yibdi. Nima qilib qo'yibdi? Ish qilib xafa qilib qo'yibdi-da. Ertalab ko'chaga chiqsa, qo'shni kampir ikki bukilib obkashda suv olib kelayotganmish. Haligi yigit yugurib borib kampirni qo'lidan obkashni olmoqchi bo'pti. Kampir bo'lsa, rahmat o'rniga yigitni yelkasiga obkash bilan rosa uribdi. Og'ribdimi? Nima og'riydi? O'sha yigitni yelkasida og'ribdi. Sen debdi kampir yigitga. Birovni ko'nglini ovlashdan oldin o'z onangni ko'nglini og'ritmaslikni o'rgan debdi.
O'sha bola keyin onasini xafa qilmayaptimi? Yo'q. Hech ham xafa qilmayapti. Ko'rdingmi, o'g'lim? Odam eng avval o'zining yaqinlarini yaxshi ko'rish kerak. Dunyoda yaxshi odamlar ko'p. Juda ham ko'p. Ammo sen adayni, opayni, akalaringni yaxshi ko'rmasang, sizni ham. Meni ham, erkatoyim, meni ham. Meni ham yaxshi ko'rmasang, dunyoda hech kimni yaxshi ko'rolmaydigan bo'lib qolasan. Uyimizni ham. Uyimizni ham. O'z uyimizni yaxshi ko'rmasang, yuz qavatli uylarni yaxshi ko'rolmaysan. Oyi, Toshkentda yuz qavatli uylar bormi? Yo'q. Toshkentni yaxshi ko'rish uchun o'zimizni Do'mbirobodni yaxshi ko'rgin. Xo'pmi, bolam? Xo'p. Nega oyi? Katta bo'lganingda tushunasan. Oyi, daryo kattami, dengizmi? Dengiz. Daryochi? U ham katta. O'zimizning Qonqusdan ham kattami? Katta, bolam. Xo'ja aytdiki, Chirchiqda daryo bormish. Endi uxla, bolam, uxla. Kechachi? Vali Qonqusda oqib ketay dedi. Akam olib chiqdi. Baribir Qonqusni ham yaxshi ko'rgin. Nega oyi? Nega deganda, Qonqus o'zimizni anhor. Undan o'zimiz suv ichamiz. O'shunaqa qilsam, boshqa daryolarni ham yaxshi ko'rib qolamanmi? Albatta. Kuchugimni ham yaxshi ko'ray-a? Yaxshi ko'rgin. O'g'lim, yaxshi ko'rgin. Oyi, ot ham jinni. Hoy, nega? Kechachi mushugimni urdi. Mushuk chola bo'lib qoldi. Jonivorlarga osori berib bo'lmaydi, bolam. Bo'ldi endi, uxlaymiz. Sekin budrab ketadi. Yulduzli osmonga tikilib yotgancha xayol suraman. Goh katta shaharlarga borib qolaman. Goh daryolarda suzaman. Onam beshikni ohista tebratib alla aytadi. Ukamga alla aytadi-yu, ohangiga men uxlab qolaman. Haqiqat havoga o'xshaydi. Nafas olib turasiz-u, o'zini ko'rmaysiz. O'ylab qarasam, oyim go'dakligimda qayta-qayta aytib bergan mana shu ikki afsona hayotdek oddiy, hayotdek chuqur haqiqat ekan.
har yili dam olishga borganimda onamga gilam paypoq olib kelaman. Kavkaz tomonda ko'p bo'ladi. Juba deyishadi, jurabi deyishadi. Oyim xuddi noyob narsaga ega bo'lgandek uzundan uzoq duo qiladi. Shundoq mehribon o'g'li borligini aytib qo'shnilarga maqtanadi. Uning oyog'i kasal. Salqin tushishi bilan shishib ketadi. Qoriydi. Qo'ni qo'shnilar ahvol so'rasa ularni ham o'zini ham yupatadi. Ha, endi keksachilikda o'rgilay deb qo'ya qoladi. Lekin onamni oyoq og'rig'i faqat keksalikdan emas. Buni boshqalar bilmasa ham men bilaman. Yaxshi bilaman. O'shanda necha yoshligim esimda yo'q. Biroq juda kichkina edim. Bir kuni akalarim bilan yaxmalak o'ynab terlab ketdim. Terlab turib muz yedim. Kechqurun isitma ko'tarildi. Oyi, qattasiz. Ey bolam. Ey bolam. Voy shuram bo'lsam. Endi nima qilaman? Ko'zingni och, bolam. Ko'zingni och. Jon bolam, ko'zingni och. Voy shuram bo'lsam. Voy bolam, o'lib qoladi. Endi nima qilaman? Voy bolam, o'lib qoladi. Peshinam bo'lsin, peshin. Voy bolam, ko'zingni och, bolam. Ko'zingni och. O'rgilaysan, bolam. Ko'zingni och. Hozir. Hozir. Bir mahal hushimga kelsam, onam meni ko'rpachaga o'rab, qo'lida ko'tarib ketyapti. Gupillatib qor yog'ayotganini his etib turardim-u, biroq yuzimga qor tushmas. Onamni issiq nafasi urilib turar, u sirg'anib-sirg'anib borar edi. Voy shuram bo'lsin. Endi nima qilaman? Bolagina voy qoladi. Hozir. Hozir jonim bolam. Hozir. Hozir. Kim? Men. Hoji bo'lsa men. Oching, tezroq oching. Bolaginam nafas ololmay qolgan. Qarang, nafas ololmay qoldi. Tomog'i bug'ib qo'ydi. Jon hoji bo'lsa. Endi nima qilaman? Bolaginam bo'lmasin. Menga qarang, vahma qilmay qo'choy. Dardni bergan Xudo davosini ham beradi. Yuring, ichkari kiraylikchi. Yuring. Qani bolajon? Og'zingni ochgin. Og'zingni bir ko'raychi. Och og'zingni, och bolam. Mirtagi shishib, bo'g'ib qo'ydi-ku. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bolacham, bo'ldi, bo'ldi. Voy, nega pulimni tushlaysan, kuchucha? Kuchumisan, a? Mana, hey, bolacham, mana buni ham ichib yuborgin. Ichaqqa, ichaqqa. Ich, ich bolam. Mana, ich, ich. Mana endi, hozir ko'zingni ochasan. Aylanaysan, a? Hoji buvi majbur qilib allaqanday taxir suyuqlik ichirdi. Qiziq. Negadir ahvolim darrov yengillashdi. Ko'zimni ochib qarasam, tepamda onam o'tiribdi. Ko'zlarida yosh bilan jilmayib o'tiribdi. Shunda kutilmagan voqea bo'ldi. Hoji buvi oyimga qaradi-yu, qo'rqib ketdi. Voy poshsha? Ha? Nima qilib qo'ydingiz? Tamom bo'ptiz-ku? Nima qilibman? Voy ulay. Kalishingizni qarang. Qor to'lib ketdi-ku. Shunda sharpacha kelaverdingizmi? Suv yegani yo'q. Qaytanga isib ketdi. Qorda o'zi isib ketar ekan. Voy, qorda isib ketarmi o'sha? Qani, oyog'ingizni ko'rsatingchi. Qani bundoq. Yozing, yozing oyog'ingizni. Uzating, uzating. Mana mana. Hay, menga qarang. Oyog'ingiz sezyaptimi? Nimani? A, qo'limni sezyaptimi deyapman. Yo'q. Hoji bujon, o'g'lim tusalib ketadimi?
Oğlum söyledim mi? Ay yo yo aman bunun ge. Ucuzu uydasa ilçi vurgulik. Tamam bu tutku. Mene çolabın kalası cendi. Ben yakalayın. Kulak canın. Karganın midesini çakıp ayağı izgi sürtün. Şunda yıkısayız ayağı iz tüzü bu pitedir. Hop mu? Men 3 kunda tuzalib ketdim. Ammo ertasiga onam yotib qoldi. Uzoq yotdi. Dadam bir joydan qarg'otib keldi. Hoji buvi qo'lidan kelgancha dori-darmon qildi. Keyin oyim tuzaldi. Biroq salqin tushishi bilan oyoqlari shishib azob beradigan bo'lib qoldi. Har yili dam olishga borganimda onamga gilam paypoq olib kelardim. U xuddi noyob narsaga ega bo'lgandek ketimdan uzoq duo qiladi. Birpasda hamma qo'shnilarga ko'z-ko'z qilib chiqadi. Shundoq mehribon o'g'li borligini aytib maqtanadi. Shunda qor gupillab yog'ib turgan mudhish kecha onamning qip-qizil go'shtga aylanib ketgan oyoqlari ko'z o'ngimga keladi-yu indamay chiqib ketaman. Dünyanın işleri daim şaşılınç. Adattagidek tik turgancha nonushta qilayotgan edim. O'tirsang-chi oğlum. Bir pas o'tirgin. Rahmat oyijon. Bo'ldi, ketdim. Shoshma bolam. Shoshma. Gap bor. Nima edi? Shosh turma oyijon. Hali benzin olish kerak, ishga borish kerak. Keyin nashratga o'taman. Birga suratga tushaylik. Suratga? Nega? Yaqinda men o'laman. Nimalar deyapsiz, oyi? Qo'ysa-chi, oyi. Siz oyijon hali ko'p to'ylarni ko'rasiz. Bunaqa narsalarni o'ylamang, xo'pmi? Bo'pti, men ketdim. Oradan 2 hafta o'tdi-yu. Kechalari uyg'onib ketaman. O'ylayman. Sen nomard. Sen ahmoq. Nimaga? Nimaga o'shanda kulding? Suratga tushishga vaqting yo'qmidi? Kerak bo'lsa topasan-ku. Kitob uchun, jurnal uchun, ish ustida, bog'da, ko'chada. Ammo sen kino yulduzimisan? Jahon shumul shaxsmisan? Ana bir dasta surating yotibdi. Har xil. Har yerda. Faqat onang bilan tushgan surating yo'q.
onamni mahallaning shayxi juda yaxshi ko'rardi. Qachondir uning ismi bo'lsa bo'lgandir. Biroq mahallada hech kim uni otini bilmaydi. Hamma shayx deb chaqiradi. Aytishlaricha urush paytida bir beva xotin 5-6 yoshlardagi bolasi bilan shu yerga kelib qolgan. Insofli odamlar unga choyxona yonboshidagi pastak hujrani ajratib berishgan. Bola bari bir bolada. Bahorda hujrani tomiga chiqib varrak uchirayotgan ekan. Varrak havolagan sayin qiziqib ketib, ipni torta-torta tisarilib boribdi-yu, tomdan chalqanchasiga yiqilib tushibdi. Sho'rlik onaning dod faryodiga choyxo'rlar yopirilib chiqsa, bolani boshi yorilib, qonga belanib yotganmish. Hoji buvi uni boshiga kigiz kuydirib bosibdi, qora kuya suribdi. Haytovur, bola tuzalib ketibdi. Faqat esi ayni biroq qopdi. O'shandan buyon hech kim uni biron marta yig'laganini ko'rmagan. Qachon qarasangiz, iljayib turadi. Iljayganda ham tilini uchi og'ziga sig'may doim chiqib turadi. Shundan bo'lsa kerak, onda-sonda ustara tegadigan do'rdoq labining ikki cheti oqarib yotadi. Urushdan keyin onasi vafot etadi-yu, shayx yolg'iz qoladi. Eski choyxona buzilganida ularni hujrasidan ham nom nishon qolmaydi. Biroq shayx ko'chada qolgani yo'q. Mahalladagi hamma uy shayxniki. Uning uchun hamma eshik ochiq. U biznikiga ham tez-tez kelib turadi. Onam bilan uzoq-uzoq gaplashganini ko'rardim-u, onam bu devona bilan nimani gaplashishga aqlim yetmasdi. Jamiki to'y, jamiki ma'raka shayxsiz o'tmaydi. Uning o'z vazifasi bor. Samovar qo'yadi. Xotinoshida mahalla otini, nikohu bazimlarda to'yvoshi erkaklar shayxni xizmatiga muhtoj. Çaydan gelin ya, çaydan. Assalamu aleyküm. Hazır, hazır, hazır. Hazır, hazır. Sosmet dur. Nazik bosa o diye, hazır. O fakat pivo içedi. Kupimaz. İki şişe gene. To'y egalari shayxni ulushini alohida ajratib qo'yishadi. To'y tartashi oldidan xizmatini qilib bo'lgandan keyin shayx shishani og'ziga qo'yib pivoni ichib oladi-da, birdan o'yinga tushadi. Yoqavayron bo'lib, og'zidan ko'pik sachratib, xo'p o'ynaydi. Shayx senga ham xotin olib beraylikmi? Nega xotin emas, nega qiz olib berasizlar? Voy, ko'nglingni ko'chasida o'rgandim. Seni ko'rgan qiz infar bo'lib, burundan xirurgiya ishladi. Shayx xafa bo'lmaydi. Umuman xafa bo'lishni bilmaydi. Doimo iljayadi. Onamning 20-si bo'layotgan edi. G'ira-shira tong otayotganda eshikdan ko'ylakchan shayx lapanglab kirib keldi. Ammo shayx
hovli burchagida turgan samovarlar tomonga yurmadi. Hech kimga qaramay bir xatlab ayvon zinasidan chiqdi-yu oyimning xonasiga yo'naldi. Oyiklam so'qindi. Oyiklam qayerda? Oyiklam qayerda? Shayx onam o'tiradigan xonaga lapanglab kirdi-yu o'zini yerga otdi. Chang solib bir totgan edi. Kir ko'ylagi shir etib yirtildi. Qop-qora baquvvat yelkalari titragancha og'zidan ko'pik sachratib hayqirdi. Meni kimlarga tashlab ketdingiz? Oy, oy, oy. Oy, kina. Umrida yig'lamagan shayxning nolasi hammani karaxt qilib qo'ydi. Kimdir ko'tarmoqchi bo'lganida shayx siltab yubordi. Oyijon, qayoqqa ketdingiz? Meni saqlab qayoqqa ketdingiz? Oyimni topib beringlar. Oyimni topib beringlar. Oyimni topib beringlar. Oyimni topib beringlar. Topib beringlar. Anchadan keyin u gandiraklab o'rnidan turdi. Hech kimga qaramay hovliga tushdi-yu indamay chiqib ketdi. Bultur bahorda eshigimiz oldidagi gullarni sug'irayotgan edim. Yap yangi Moskvich kelib to'xtadi. Hormang, hormang. Oho, dehqonchilik katta-ku, a? Ya. Toymisan? Ha, bo'lmasam-chi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ahvollar. Salomatmisan? Tinchmisizlar? Yaxshi turibsizlarmi? Boshoyim tuzumlar. Rahmat. Boshoyimlarni ko'rgani keluvdim. Yaxshi-da. Ko'zlari yaxshimi? Savollari yaxshimi? Assalomu alaykum, boshoya. Va alaykum assalom. Tuzumsiz. Voy, voy. Voy, o'zimni tocha o'g'limdan aylanay. Voy, o'zimni o'g'lim kelib qopti-ga. Voy, bo'ylaringdan o'rgilay. Savollaringiz yaxshimi, oyi? Rahmat. Tinchmisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'zlaring yaxshi yuribsizlarmi? Savollaring yaxshimi? Esanamomisizlar? Rahmat. Ha, yaxshi, qani bekot. Kek. Bu mashina teguvdi. Sizdan fotiha olgani keldim. Voy. Shunaqa bo'ldi. Shunaqami? Ha. Oyijon, yuring. Yangi mashinada bir aylantirib kelay. Voy. Yuring. Voy, qandoq bo'lar ekan-a? Juda ham yaxshi bo'ladi, yuring. Voy, bo'laman. Meni siylab keldingmi? Xo'p. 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 Onamni yosh boladek birovni mashinasiga tushib kataysa qilishi menga irish tuyuldi. Ammo toyni mashinasida sayr qilib kelgan onam xursand edi. Nordik yigit bo'pti. Istalovayda shep bor ekan.
Xudoya umridan baraka topsin. Kichkinaligimizda oramizda eng bo'sh bayov bola shu edi. Uyimizning orqasida kattagina maydoncha bo'lardi. Uzoq yaqindan mol boqishga kelgan bolalar shu yerda yig'ilib, shovqin-suron solib o'ynardik. Toy hammadan uzoqdan, Beshqo'rg'ondan o'ziga o'xshash yuvosh, shoxsiz sigirini oldiga sotib kelardi. Har faslning o'z o'yini bor. Erta bahorda chillak, varrak, yozda futbol, kechkuzda lanka tepish. Faqat ikkita bola o'yinga ko'p qo'shilmasdi. Bittasi ko'zlari doim javdirab turadigan xo'ja, yana biri toy. Xo'jani o'zi o'yinga uncha qiziqmas. Toyni esa o'z yumushi boradi. Nega deganda zimmamizda mol boqish vazifasi bor. Birovni daydi sigiri, birovni shaytonga dars beradigan echkisi zum o'tmay ekin oralab ketadi. Shunda mo'ylovi qorayib do'rillab qolgan jo'raboshimiz buyuradi. Keldi. Qana echkilarni qaytar orqasiga. Ha! Ya, shoshma. Toy qayoqqa ketdi? Toy qayoqqa ketdi? Toy. Ha, toy. Sigirga qaramaysanmi? Kartchikiga o'ralib ketdi-ku. Toy. Negadir toyning navbati hammanikidan tez kelaverardi. Sigiri xuddi o'rgatib qo'ygandek egasidan nari ketmaydi. Ammo boshqalarning moliga ham kimdir qarash kerak-ku. Toy burnini tortib qo'yadi-da, indamay polizga qarab yuguradi. Dikonglab sakrayotgan takani qaytarib kelguncha, biron buqacha dumini xoda qilib, jidasorga yugurgilab qoladi. O'ynab-o'ynab charchagandan keyin hammamiz tol soyasida dam olamiz. Jo'raboshimiz dadasi urushdan olib kelgan shinelni o'tga yoyib ustiga yon boshlaydi-da, maza qilib esnaydi. Toy qani toy? Toy, berk. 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 Ey qara. Biz juda ham charchab ketdik. Bir pas mizg'ib olmasak bo'lmaydi. Sen dijur bo'lasan, tushundingmi? Bollarga qarab turasan. Meni toy demaylar. O'zim otim bor. Toyir. Toy ham gapirib qoldimi? Tili chiqib qoldi buni, ha? Ha, bo'pti. Ey qara, senga 3 kun muhlat. 3 kungacha hammani molini yaxshilab boqasan. Ana undan keyin toyotingni o'zgartiramiz. Ammo lekin kechqurunchi sigirlarni yelini tirsillab tursin. Ayniqsa meniki, bildingmi? Chindan ham toy 3 kungacha sidqidildan xizmat qildi. Biz maza qilib futbol tepdik. 4-chi kuni jo'raboshimiz majlis to'pladi. Bo'lar. Bugundan boshlab toyni hech kim toy deb chaqirmasin. Tushundinglarmi? Ha, tushundim. Toyni oti bugundan boshlab Ko'tik. Yana bir yil harakat qilsacha, eshak bo'ladi. Chillak o'yinining shafqatsizroq bir qoidasi bor. Yutqizgan bola zuvlab nafas yetmay qolsa, bir oyog'i hakkalaydi. Qoqilib ketsami, ikkinchi oyog'i yerga tegsami, tamom. Tag'in tayoq bilan chillakni urib sanaladi-da, yana chillak otiladi. Chillak borib tushgan joydan qaytadan zuvlash shart. Bir gal toyni salkam yarim chaqirim joydan zuvlashga majbur qildim. O'yin bilan ovora bo'lib onamni chaqirganini eshitmay qopman. Bir mahal qarasam, toyni tepasida onam turibdi. Qani tur o'rningda. Tur qo'ygin. Voy onang o'rgilsin. Qo'y yig'lama bolam, yig'lama. Tur o'rningda, tur qo'ygin. Qani bu yoqqa yurchi? Senga aytayapman. Mengami? Ha, senga. Nega o'kin yig'latasan?
Qaysi ukamni? Mana o'sha ukayni. Axir toyku bu, qanaqasiga mana ukam bo'lsin. Shunaqasiga. Nega qiynaysan bola besharani, a? Nega qiynaysan? Yog'ochi boshini qurt yemay o'lsin, a? G'irromlik qilmasin-da bo'lmasa. Nima, bir narsa bo'lib qoldingmi shu bilan, a? Bir narsa bo'lib qoldingmi? Zulamadi-da. O'yinlaring ham qurib ketsin. Qo'y, yig'lama bola. Qani yurchi? Yur. O'zim oppog'im. Onagina o'rgilsin. Tura qolsin. O'shandan keyin ko'p o'tmay to'ylar ko'chib ketishdi. Qayoqqaligini bolalar surishtirishmadi ham. Onam vafot etganda toy onasi Niso xolani boshlab keldi. Keyinam ko'p yelib yugurdi. Qaysi kuni ishdan kelsam, eshik oldida yana toyni mashinasi turibdi. Qarasam, ayvonda toy bilan Niso xola o'tirishibdi. Poshapamni tush ko'ribman. Toyir joni yetaylab yurganimishlar. Shunga sizlardan bir xabar olay deb keldim. Poshapam qanday odam edilar. Voy Toyirjonni qanday yaxshi ko'rardilar. Bilasiz a? Ha, bilaman. Juda yaxshi ko'rardilar. Ha. Aytgan bo'lsalar kerak. Nimani? Voy. Ha, aytmaganmilar? Nimani aytadilar? Iye. Ha, Toyirjon, sizni ukangiz-u? O'shanda siz talpincha bo'lib qolgan edingiz. Toyirjonni chillasi ham chiqmagan. Bir kechada deng kasalga chalinib qoldim. Ko'kragimga yomon yara chiqib, 40 kun ol ketdi, ol qo'ydi bo'lib yotibman deng. Ayni qahatchilik, urush, birov-birovga holing nima kechdi deyishi mahol. O'zim ko'maylı, bolam o'lib qoladi deyman nuqul. Dokaga angishvonidek yog'mi, nonmi o'rab, chaqilon og'ziga sop qo'yishadi. Shunda deng, bir kuni poshapam kelib qoldilar. Aylanib, o'rgilib, Toyirjonni bag'rlariga bosib, emizdilar. Shu yerdan Beshqo'rg'onga saratonda kuyib har kuni 3 marta qatnaydilar. Voy, 40 kun shunday qilsalarding. Bir ko'kragini siz emasiz, bittasini Toyirjon. Ah, qanday xotin edilar-a? Nima bilan rozi qilishimni bilmayman. So'rasam, urushib berdilar. Voy, gapingiz qurmasin, ovsin. Ha, ona suti ham sotiladimi deydilar. Birovga yaxshilik qilib, ketidan ta'ma qilgan odamni savobi gunohga aylanadi dedilar. Qandoq odam edilar. Qandoq edilar boshqam. Niso xola ro'molini uchini g'ijimlagancha uyiga toldi. Men ham shu paytgacha o'zim bilmagan ko'kaldosh ukam Toyirjon ham bir nuqtaga tikilib qolgan edik. Har qaysimiz o'z o'yimiz bilan band edik. Biroq hammamiz bir odamni, onamni o'ylardik. Thank you.
Agar dunyoda ikkita beozor odam bo'lsa, bittasi Ermon buva. Agar dunyoda ikkita beozor odam bo'lsa, yana bittasi Ermon buvani kampiri Habiba buva. Mabodo dunyoda ikkita yuvvos sigir bo'lsa, bittasi Ermon buvani ola sigiri. Agar shunaqa sigir dunyoda bitta bo'lsa, shu sigirni o'zi. Ermon buvani chap oyog'i oqsoq, hassa bilan yuradi. Sigirini o'ng shoxi singan. Ola sigirni shoxi qandoq singanini hech kim bilmaydi. Ammo Ermon buvani oyog'i nega oqsoqligini hamma biladi. Biladi-yu, hamma har xil gapiradi. Xullas nima bo'lganda ham u oqsoqlanib yuradi. Bahor paytlari ola sigirini yetaklab kelib qoladi. Qo'lida hassa, sigirini butun shoxiga tugunchi ilib qo'yilgan. O'tloqqa ketgandan keyin sigirini shoxidagi tugunchani oladi-da, o'zini qo'yib yuboradi. Ko'nglim yayraydi, tozda chumchuq sayraydi, ko'rsam ko'nglim yayraydi. Assalomu alaykum. Assalom tasadduqlar, va alaykum assalom qoravoylar, popuklar, kelinglar, kelinglar. Tozda chumchuq sayraydi, ko'rsam ko'nglim yayraydi. Tozda chumchuq sayraydi, ko'rsam ko'nglim yayraydi. Ermon buva bironta bolani otini bilmaydi. O'g'il bolalarni hammasi uning uchun qoravoy, qiz bolalarni hammasi popuk. Ishtonchang chopqillab yuradigan 2 yashar ukam ham qoravoy. Ermon buva ukamni ko'rishi bilan yoniga chaqiradi. Ukam bilan hazillashishni yaxshi ko'radi. Qani qoravoy, bu yoqqa kelinchi. Yoqqa keling, yoqqa keling o'g'lim. Nostan bering. Nosingiz zo'r ekan-ku, ha? Voy, voy. Buna qangi o'tkir nosni qayerdan oldingiz, ha? Tozda chumchuq sayraydi, ko'rsam ko'nglim yayraydi. Tozda chumchuq sayraydi, ko'rsam ko'nglim yayraydi. Buvajon, mana sizga choy olib keldim. Choy keldi deng, qoroy. Barakalla, barakalla. Iloyo, umringizdan baraka toping. Poşa kızım rahatingizni ko'rsinlar. Qani qoravoylar, qani popuklar, kelinglar, ovqatlanamiz. Habiba buvingiz berib olgan tugunlarda nima bor ekan, ha? Qani ko'raylik-chi. Ana, tutmagiz bor ekan. Ana zora ham chiqib qoldi. Yaratgan ne'matingizga shukr. Shoshmang, qoravoy, shoshmang, shoshmang. Bugun ushoqlarni yeyish popuklarni navbati. Qani olinglar popuklar, olinglar, ha. Dasturxonga to'kilgan ushoqlarni yeyish koni savob deydilar. Barakalla, barakalla. Buvajon, Labi, 60 voy ekanlarni aytib bering. Ha, 60 voy ekangiz nima? Xo'p bo'ladi-da, qoravoy, xo'p bo'ladi, o'g'lim. Meni 60 voyimdagi yigit dunyoda yo'q. Bunaqangi yigitni yegan bir yaratganu qolipini sindirib tashlagan. Ammo kamandirini mazasi yo'q bola ekan. 60 voy bo'ldi deb yozibdi-ya. Mana, meni aytidirsizlar. Erti indin keladi. O'shanda komandiriga xat yozaman. Mana 60 voyim keldi-yu. 60 voyim kelsa sigirni sotib to'y qilamiz.
Tozda chumchuq sayraydi yo, ko'rsam ko'nglim yayraydi. Tozda chumchuq sayraydi yo, ko'rsam ko'nglim yayraydi. Ermon buva qo'shiq aytadi. Men bo'lsam unikiga oyim bilan borganim, oltmishvoyni suratini ko'rganimni eslab ketaman. Tokchalarga eski barkashlar bezak qilib qo'yilgan xonaga kirishim bilan eng avval nonga ko'zim tushdi. Bunaqangi chiroyli nonni birinchi ko'rishim edi. Ustiga sedana sepilgan qip-qizil patir non. Qiziq. Nonni negadir devorga mixlab qo'yishibdi. Bir chekkasi kemtik. Oyi, non chim. Oyim yarq etib qaradi-yu, labini tishlab bosh chayqadi. Bildimki, onam uyalayapti. Endi Habiba buviga tarmashdim. Bilaman, dunyoda Habiba buvidan saxiy odam yo'q. Bu, non bering. Voy, bolam tishmagura. Bu nonga tegi bo'lmaydi. Bu non oltmishvoy akaniki. Ko'rdingmi? Bir chetini tishlab ketgan. Kelganida yana bitta tishlaydi-yu, qolganini senga beraman, bolam. Ana oltmishvoy ekan ham senga qarab turibdi. Qarasam, nonda chindanam oltmishvoy ekanini tishlagan izi ko'rinib turibdi. Nonni tagida esa o'zining surati. Suratda dengichilarni kokildir shapkasini kiygan qop-qora yigit jilmayib turibdi. Surat negadir sarg'ayib ketgan. Habiba buvining ko'z yoshi tomaverib sarg'ayib ketganini keyin tushunganman. Tashqariga chiqqanimizdan keyin onam dashnom berdi. Uyatga o'ldirding-ku, bolam. Nonni oltmishvoy akangga atab qo'yishibdi, bildingmi? Oltmishvoy akangdan qora xat kelgan. Tushundingmi? Nimani tushundim, nimani tushunmadim bilmayman-u. Ammo Ermon buvani gaplariga ishongim keladi. Erta-indin oltmishvoy aka keladi. Ermon buva uning komandiriga xat yozdiradi. Sen yaxshi bo'lamas ekansan, deydi. Mana, oltmishvoyim keldi-ku, sen bo'lsang uni o'ldi deyapsan, deydi. Keyin ola sigirini sotib to'y qilishadi. Buvajon? Nabi? U yurtdan bu yurtni aytib bering. Ha, aytib ber. Shundaymi? Mayli, mayli, xo'p bo'ladi o'g'larim. O'sh, bir bor ekan, bir yo'q ekan, bir-biri bilan qo'shni turadigan ikki yurt bor. Ya, hey, popuk, ukangizni burnini artib qo'ying, tasadduq. Kebaqqa. Barakalla, barakalla. Shunday qilib desangiz, u yurtdagilar ham, bu yurtdagilar ham tinchgina bug'doyini sepib, molini boqib yurar ekan. Ammo lekin tasadduqlar. Alamiz degani o'sha zamonlarda ham bor ekanda. O'rtaga g'alamiz aralashib, ikki yurtni orasini buzib. U yurtning ichi qora odamlari o'z poshshosini yo'ldan uribdi. Bu yurtda shunaqangi yaylovlar borki, ot minib 3 kun choptirsangiz, u boshidan bu boshiga yetolmaysiz debdi. Bosib olsangiz, g'azinangiz oltinga to'ladi debdi. Bu yurtning ichi qora odamlari ham o'z poshshosini ko'ngliga g'ulg'ula soldi. U yurtda shunaqangi bog'lar borki, jannatga o'xshaydi debdi. Bosib olsangiz, g'azinangiz oltinga to'ladi debdi. Ya, hey qoravoy, sizni ham burningiz oqib ketdi-ku, artib olmaysizmi? Qo'yavering. Artgan bilan foydasi yo'q. Toyniki qaynab chiqaveradi. Ey, shunday deng. Ey, yaxshi, ey, yaxshi. Shunday qilib u yurtning podshosi ham, bu yurtning podshosi ham lashkar to'plashga kirishibdi.
tağın kanakalaş geller deyin. Her bittesi benim açmış oyum koşuğun norgu yiğitlerimiz. Yiğitlerinin müsöpt otaları, keksi anaları gambadı bulup kalışıptı. Uruştan kimge paydayı, kimge ziyan deyişipti. Ha uruş kılıp, gazinesini boytetigen paşalar o. Balalarımızın acanını azgı yubaradırken biz mi deyişipti? Ama kembeğenli dağdını kim işlerdi tesadduklar? O yurtun leşkerleri bu yurtnikiye atıldı. Bu yurtun leşkerleri o yurt üstüge bastırıp girdi. Şimdi kılıp deseniz kırgın barat başlandı. Ney oydi kızlar ayağı astı bu. Bir işteki balalar onasından, onaları balasından ayrılıp. Şimdi kılıp kırık bir kırgın bu tasattık. O yurt ham, bu yurt ham vayronaga eğlenip. Tövbeyinden keteyi tasattıklar. Ne deryalar kurup, ne bağlar kul tepege eğlenip. Borin ki yilt etken bitti giyah. Tikkeygen bitti dere kalmaptı. Cami ki perrendeler o derrendelerge kran kipti. Mene tasadduklar. Atmış vayım hem o şenakı paşa paşasının cezasını beremendip kılıç oynatı yürüptü de. Bu mesela azab dengizide süzü şansan mı? Atmış vay ekengizine kılıçı bak. Alp olmuşunki hoşagan. Kırk gez geledi. Kayıtıp kegenden kegen oşa kılıçını sizge beremen de koravay. Kana. Bu bir destekonga portu hakilini ya. Kana omin. Yurtumuz tinç bulsun. Bu dünyayı bu dünya kırgın barat bulmasın. Omin. Allahu Akbar. İrman buva va'da qilgan 60 voy akani 40 gazli qilichi menga nasib etmadi. Uni o'zi ham qilichi ham urushdan qaytmadi. Şu yılı kış juda qattiq keldi. Bilmadim, ehtimol o'tin ko'mirimiz bo'lmagani uchun shunday tuyulgandir. Har qalay deraza u yoqda tursin, eshigu devorlarni ham qirov bosib yotar. Hammamiz chopon, telpak kiyib muzday sandalga tiqilishib yotardik. Aksiga olib kichik akam o'pkasini shamollatib qo'ydi. Kechasi akamni alahlashdan uyg'onib ketdim. Oyi, o'luvni o'chiring. Oyi. Yon ketganman, oyi. Xudoyim. Endi nima qilaman? Ay adas. Endi nima qilamiz, a? Sog'olcha danlab ichirib ko'r. Ertaga tomorqadagi qayrag'ochni aralamasak bo'lmaydi. Oyi, olovni o'chiring. Qiz ketganman. Oyi. Ertasiga ertalab dadam arrani egovladi. Katta akamni ergashtirib tashqariga chiqib ketdi. Men ham tagi ko'chgan etigimni kiyib ularning ketidan yugurdim. Kun sovuq. Osmondan zahardek achchiq sarralar yog'ilar edi. Dadam bilan akam shundoq devor yonida o'sgan, yarmi qurigan qayrag'och tagiga borishdi. Qor ustiga qop yozib cho'kkalab o'tirgancha qayrag'ochga arra solishdi. Daraxt shohidagi qorlar duv etib to'kildi. Biroq qayrag'ochni posti muzlab qolgan arra ha deb sirg'anib ketadi. Hech iz tushmaydi. Unga sayin dadamni jag'li chiqadi. Arrani siltab tortma. Jon bormi o'zi? Akam sho'rlik bir pasta terlab ketdi. O'zi terlab ketgan u qo'li sovqatadi.
tarvaqaylab o'sgan shoxlar yerga urilishi bilan atrofga qor sachrab ketdi. Ana endi menga ham ish topildi. Mayda shoxlarni tesha bilan chopa boshladim. Ish ayni qiziganda kutilmagan voqea ro'y berdi. Biri oq, ikkinchisi qizg'ish jiron ot burnidan bug' chiqarib tepamizdagi jinglab turar. Boshini siltab-siltab suvlig'ini shiqirlatardi. Jiron mingan charm paltoli dalavoyni darrov tanidim. Uni hamma tanir, hamma qo'rqardi. U hali nalukchi bo'lmagan, lekin odamlar uni nozik joyda ishlaydi deyishardi. Oqatli kishi esa pocha pustun kiygan, tulki telpagini bostirib olgan, qovog'i soliq edi. Hormaylar, hormaylar. Bu juda ishlar katta-ku, ha? Ha, kelinglar, mehmonlar, kelinglar. Dadam avval dalavoy bilan, keyin pocha postilli kishi bilan qo'sh qo'llab ko'rishdi. Ikkovlari ham egarda o'tirgancha istar-istamas qo'l cho'zishdi. Qani uyga? Bir piyola choyimiz bor. Marhamat. Dalavoy ingichka sarg'ish mo'ylovini chimchilab dadamga bir qarab qo'ydi-yu mehmonga yuzlandi. Nima qildik, o'rtoq toshib? Ha, borib turgan jinoyat-ku bu. Ye? Nima gunoh qildim, ukam? Aybim bo'lsa ayting, binavatman. Tag'ini o'zini go'llikka soladi-ya. Tfu. Ruxsatingiz bormi? Nimaga ruxsat olishim kerak? Daraxt kesishga. Dalavoy shiddat bilan otdan sakrab tushdi. Qani qog'ozingiz? Qanaqa qog'oz? Axir bu o'zimni tomorqamdagi daraxt-ku. Mana qarang, qurib qolgan. Kuzda kesib olmoqchi edim-u, vaqt bo'lmadi. Nega anqayib turibsan? Bor, oyinga ayt. Choy qo'ysin. Mehmonlar keldi degin. Bor. Bor o'g'lim. Akam ikkalamiz tizzagacha qorga botib, oldinma-ketin uyga yugurdik. Gurji kuchigim ham qorda ko'milgancha ketimizdan chopdi. Oyim hamon istimalab yotgan kichik akamni boshida mung'ayib o'tirgan ekan. Oyi, oyi, dalavoy keldi. Oy sho'rim. Ertirabdan buyon o'ng qovog'im chayotgan deya bu ko'rgilgan bor ekan. U bir pasta hujradan turshak, jida, ikkita zog'ora olib chiqdi. Sandal ustiga yamoq dasturxon yozdi. Zum o'tmay uyga rangi o'chgan dadam, ketidan dalavoy bilan pocha postilli mehmon kirib kelishdi. Oyim dalavoyga peshvoz chiqdi. Voy, assalomu alaykum. Keling, keling opasi. Keldik, keldik. Yaxshi yuribsizmi? Kelinim yaxshimilar? Kiraveringlar, kiringlar. Voy, yo'y, yo'y, yo'y. Piymangizni yechmang. Uy sovuq. Dalavoy piymasini qorini qoqqan bo'ldi-da, kigiz ustidan yurib sandal chetiga bordi. Hozir choy qaynaydi, o'rgilay, hozir. Ovora bo'lmang. Biz ketamiz. Voy bola. Bu siyoruchgan bormi? Bor. Nima qilmoqchisiz aylanay? O'ynayapman. Dalavoy piymasini qori bilan sandal chetidagi ko'rpachaga cho'kkaladi. Ko'rib turibsiz-ku nima qilmoqchiligimni. U ostonada turgancha papiros chekib, uy ichini jirkanibroq tomosha qilayotgan pocha postilli mehmonga qaradi. O'zim yozaveraymi? Mehmon ma'qul degandek bosh irg'ab qo'ydi. Dalavoy charm paltosini ich cho'ntagidan qog'oz oldi. Ruchkani siyohdonga botirgandi, qirs etgan ovoz eshitildi. Qaraqa o'quvchisan o'zi? Siyohing muzlab qoptiku. Nima qilaylik, o'rgilay? Sovuni ko'rmayapsizmi? Mana bunisi 3 kundan buyon ol ket, ol qo'y bo'lib yotibdi. Bolagidan ayrilib qolaman shekilli. Yozmang, jon ukam, yozmang. Rahmingiz kelsin. Torting qo'lingizni. Shunda dadamga qaradim-u, qo'rqib ketdim. Uning yuzida boyagi yalinchoq ifodadan asar ham qolmagan, ko'zi g'azabdan chaqnar edi. O, Olifta, tur o'rningdan. Xudo bo'lsang ham piymangni yech. Yech deganman. Tiq oyog'ingni tanchaga. Tiqib ko'r. O'tirib ko'r bir pas. Yo? Dalavoy beixtiyor o'rnidan turib ketdi. Esankirab qolgan mehmonga bidir-bidir qilib gapira boshladi. Eshitdingizmi, o'rta toshib? Guvoh bo'lasiz, ha? Xizmat burchimni bajarayotganda haqorat qilyapti. Aytga shuni ham qo'shamiz. Daraxtni katta xolang ekib qo'yganmas. Yo'q. Dadamni mo'ylovi titray boshladi. U qattiq g'azablansa mo'ylovi titrab ketardi. Qani tuyog'ingni shiqillat. Nima? Nima? Urmoqchimisan?
Ha? Qani chertib ko'rchi. Yetti pushtingni qurtib yuboraman. Yo'qol deyapman. Eshitdingiz, o'rta to'tib. Bu gapni ham eshitdingiz. Yozamiz, hali hammasini yozamiz. Voy jon ukam, kechiring. Jon ukam, kechira qoling. Iloyim, men bundan ulug' bo'lsam. Yalinma. Dalavoy bir siltab onamni kaftini yelkasidan olib tashadi. Onam endi pocha postilli kishiga yolbora boshladi. Kechiring, jon xo'jayim. Ko'ningizga olmang. Adas bilmasdan gapiraverdilar. Yalinma deyapman senga. Yozamiz, hammasini yozamiz. Siz guvohsiz o'rtoq to'xtang, guvohsiz. Hali qarab turgin seni. Adasi yomon ish bo'ldi. Endi sudga beradi. Qayrag'ochni cho'g'i ham o'riknikiga o'xshagan baland bo'lar ekan. Sandal isishi bilan jon kirib yuzimiz qizarib qoldi. Faqat dadamni qovog'i ochilmadi. Kechga borib kasal akamning ahvoli og'irlashdi. Oyi, oyi. Mana shu yerdaman bolam, shu yerdaman. Adasi. Endi nima qilamiz? Ashinskaga boraman. Kemaydi. Yarim kechida shundan shunga qor kechib kelardi. Issiq sandal elitdi. Shekilli uxlab qopman. Bir mahal qarasam, og'zidan buq chiqib turgan dadam kirib keldi. Ketidan uzun shinel kiygan, quloqini sharf bilan o'rab olgan Ashinska kirdi. Oq xalati bo'lmasa ham ko'zoynagidan tanidim. Dadamning mo'ylovi doktorni qoshi qordan oppoq bo'lib ketgan edi. Keling doktor, kiring, kiring, kiravering. Doktor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Ashinska shinelini yechib yelkasiga qo'ngan qorni kafshandozga qoqdi. Quloqini o'rab olgan sharfni yechgan edi, oppoq siyrak sochlari peshanasiga yoyilib tushdi. Настоящий Сибирь. U sandal chetiga cho'kkalab qo'lini tanchaga tiqdi. Dadamni qo'lida kichkina chamadon borligini endi ko'rdim. Ashinska qo'lini biroz isitgach, muzlab qolgan ko'zoynagini ro'molchasi bilan artdi. Холодатка-ки, а? Горячая вода у вас есть? Issiq suv. Ha, bu hozir samur yangilayman, o'rgilay, hozir. O'chirsha. Doktor akamni ko'ylagini yechib, alyo-alyo qilib ko'rdi. Sekin bosh chayqab qo'ydi. Qiyofasi jiddiy edi. Keyin chamadondan yaltiroq qutucha oldi. Ukol qilish uchun dori to'ldirayotganda akam hozir dod soladi deb turgan edim. Biroq u akamni ishtonini tushirib ukol qilganida dodlamadi. Chamasi og'riqni payqamadi ham. Ничего, ничего, якши бала, то залде, якши бала, то залде, якши. Рахмат, рахмат, доктор. Чинданам куп отмай, акам кузыны ачты. Келин, доктор. Бір келі чай чин. Спасибо. Соғы күнде сіздем овара қылдик. Ничего, хороший холод. Савук якши. Ага, якши, якши. Хлеб будет нон коп болади. Ага, рахмат, рахмат. Олин, доктор. Джидабля, олин. Рахмат, рахмат. Мана уруш хам битті. На спецэнді турмыш зичіп кетады. Якши болади. Hali yomon ish bo'ldi, doktor. Meni sudga berishmoqchi bo'ldi. Sudga? Za что sud? Tomorqamdagi daraxtni kesgan edim. Daravoy sudga beraman dedi. Nima qilay? Uyda bir dona o'tin bo'lmasa. Chipuka. За это не суют. Хищ нема келмайди. Коньяк шабала.
Прими. Прими, бери. Хорошее лекарство. Дори, якша, дори. Пей. Здоров будешь. Доктор, акамге саргыш күкүн дары ичирди. Шунака кагазга оралган дарылардан яна 4-5-тесини калдырып, орнундан туруяткан эди. Дадам айымга има кылды. Айым илдам хужарга кирип кетти да, зум отмай аузы багланган чара халта көтөрүп чыкты. Дадам халтаны Ачинскага узатты. Доктор, айтып буйрмайсыз. Пул жок эди. Ачинский шинелини бир яңгыны кийген жойда туруп калды. Что это? Бу нема? Туршайк. Кантай урун икен? Кокрук. Бойрада курутканман. Биттеси ям ерге түшмеген. А, ерге түшмеген. Ачинский яңгы кийилмеген колу билан халтан нары сурды. Спасибо. Спасибо. Буляга компот килинг истима душади. Якши болади. Ёдмайн, доктор. Оз колым билан куртганман. Чодирга қоқиб куртганман. Марзига о борасиз, доктор. Подарка. Рахмат. Рахмат. Буляга компот килинг. Доктор шундай деди-ю, халтаны деварга суяп, этигини кийди-да ташқарига чиқди. Дадам шошапша унга ергашди. Илоҳи барака топинг. Бора чақиз, рухатини кўринг. Ну не плачь, не плачь, всё будет хорошо. Эртасига кеч уйғандим. Катта акам мактабга кетган. Кичик акам сандал четида ёстиққа суянып ўтирганича сут чой ичар. Дадам билан ойим тумшиғидан чак-чак суу томаётган эски самоварни ўртага қўйиб гаплашиб ўтиришарди. Қор тинган. Ташқарида қуёш чароқлаб кетган шеклли уй ичи ёп-ёриқ эди. Энди сут чойга зоғра нон ботириб ийишга киришган эдим, остонада Далавой пайдо бўлди. У кечаги чарм палтосида, кечаги пиймасида эди. Дадам билан ойим бир сесканиб тушди. Ҳозир жанжал бўлишини билиб, мени ҳам юрагим орқага тортиб кетди. Бироқ ҳеч қанақа жанжал бўлмади. Далавой остонада туриб, негадир жилмайди. Ассалому алейкум, ака. Е, ва алейкум ассалам. Келинг, келинг. Келдик. Дадам у билан қўш қўллаб кўришди. Ойим дарроқ дастурхонга жида, ёнғоқ келтириб қўйди. Далавой бу сафар пиймасини ечиб чиқди. Онам янги кўрпача бўлмагани учун сандал тўридаги кўрпачани орқасини ўғириб қайтадан ёсди. Дадам меҳмон орқасига ёстиқ қўйди. Қани меҳмон? Мана чойга қаранг. Rahmat aka, rahmat. Qalay polvon, katta yigit bo'lib qoldingizmi? Ha? Uyalganimdan yerga qarab oldim. Shunda undan allaqanday qo'lansa ket kelayotganini payqadim. Bu aka o'zim, halida qodamsiz-da. Qilar ishni qilib qo'yib, tan odamni so'kib o'tiribsiz aka. Endi ukam jahl chiqqanda aql ketadi. O'zi ham ya kattasini adaribsiz-da aka. Endi shunaqa ekan, birovga aytmaysizmi, shu ishni shundoq qilmoqchiman deb. Axir jahon bedarvoza emas, tartib bor, zakon bor. Endi ukam, biz bir prostoy odammiz. Bunaqa qonunlarni tushunmasak Abi yoqda bolalar sovuqda qoldi. Ha. Shuda endi aka, bir og'iz maslahat solsangiz-u, hammasini zakonni qilardik. Endi opasi bular bilmasdan gapirib qo'yibdilar-da. Gunohlardan kecha qoling. Dalavoy oyimga qaramadi. Dadamga tikilgancha jiddiy tortdi. Endi aka, biz bir joyning odamimiz. Ot tepkisi otga o'tmaydi. Men-ku shu yerning odamiman, ha. Ammo o'rtoq Toshovni oldida shu ish shunday bo'lgani chatavildi aka. Katta odam. Qamatguncha qo'ymayman deyapti. Ikkalamiz ham askar bilat qildi deyapti. Oyimning rangi bir zumda o'zgarib ketdi. Dadam bo'lsa taqdirga tan bergandek hamon boshini quyi solib o'tirardi. O'rtoq Toshovga yotuq bilan tushuntirdim.
Özümü zadım, günahdan ota kalayım dedim. Hazırca konmayı türüp diyor. Lekin konadı. Konmayı kayakka varadı. Kurugudan apke bir hemen dedim. Birden ayımlı yüzü yarıştı. Dik etip oradan turdu da hücreye kirip gitti. Dalavay onamla ketidan karap kaldı. Dadam bosa hamon dasturxon qatini o'ynab o'tirar, barmoqlari bilinar bilinmas titrar edi. O'sha zog'ota onam xalta ko'tarib chiqdi. Bu kechasi Achinska olmay ketgan o'sha turshak to'la xalta edi. Mana oposi, qoq quruq, qanday o'rin turshagi. Adasi o'z qo'llari bilan quritganlar. Ha, bittasi ham yerga tushmagan, o'rgilay, olay. Dalavoy goh onamga, goh xaltaga qarab talmoq surab turdi da birdan qahqaha otib kulib yubordi. Voy ha. Nega kulasiz? Voy, voy kinay chimaguray. Voy sodda xotin ey. Qurug'i desam turishi olib chiqdi ya, qaray aka. Qaray, qurug'i desam Vay, kuruğu desem. Kuruğu kereyim mi? O dadamga qaradı yu, kulgisi kesildi. Dadamın kıyafası şiddetli. Yüzü kızarıp bozarıp ketken idi. Hem menge yemez. Ortak taşıpke. Hem men sizge cevir olmasın diye meneke. Cu cevir de cansız. Kuruğu kereyim mi? Para deyin. Para. Nema? Şunaqa mı hala? Yendi o zindan kör. Unaqa kımay. Adası unaqa kımay. Dalavoy şiddet bilen çarın paltosunu çöntayıge kol sıktı da allakanday koğazını dasturxon üstüge ulaştırdı. İndinge tegişli joyga barmasan milisi yubarıp attırıp taşlayma. Umringni turmadı çırpmasam dalavoy atımını başa koyaman. E karap dur halı. Şunum kutu. Sen bilen başka yerde kapışamam. Milisi yubarmasan korasan halı. Oyum... Bekorga dod so'kin ekan. Dadam dalavoyga tashlanmadi. Piymasini kiyib chiqib ketguncha uy o'rtasida turaverdi. Endi qo'ymaydi. Qamatmay qo'ymaydi. Jon adasi, aylanay adasi. Johillik qilmang. Keling, shular to'ya qolsin. Mayli, sholchani sotamiz. Qizimizni uzatguncha boshqa sholcha olarmiz axir. Nega? Nega? Nega men pora berishim kerak? Nega? Porani harom odam beradi, bildingmi? Porani harom odam oladi, bildingmi? Porani iymonsiz odam, iymonsiz odamga beradi, tushundingmi? Nega men pora berishim kerak? Nega men iymonimni sotib poraxo'rga yalinishim kerak? Nega? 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 Dadam esdan og'ib qolganga o'xshar. Har gal nega deganda dasturxonni mushlar, dalavoy tashab ketgan qog'oz ham, jigda yong'oqlar ham har yoqqa sochilib ketgan edi. Yo'q. Men pora bermayman. Qamasin. Topiga solib otib yuborsin. Pora bermayman. Beshikdagi ukam cho'chib ketdi shekilli, chirillab yig'lay boshladi. Oyim mahzun qiyofada cho'kkalab o'tirgancha ukamga ko'krak tutdi. Dadam tirsagini sandal chetiga tirab, kaftlari bilan yuzini to'sib uzoq o'tirdi. Qo'li hamon bilinar bilinmas titrar edi. Nihoyat jahl bilan o'rnidan turdi. Onam vahima ichida unga termildi. Qayoqqa? Hayadasi, o'zini bosing, o'rgilaysiz. Achinskaga boraman. Ariza yozdiraman. Moskovga yozdiraman. Moskovga. Moskovga. Keyin bilsam dadam to'g'ri qilgan ekan. Uni 2-3 hafta sudrab yurishdi-yu, hammasi tinchib ketdi. Faqat dalavoy keyinroq nalugchi bo'lgandan keyin boshqa yo'l bilan qasdini oldi.
Biroq Achinskani yordam berganini dadam ko'p yillar hammaga gapirib yurdi. Mening go'dak shuurimga esa pora dunyodagi eng harom narsa degan tushuncha mixlanib qoldi. To'g'ri, keyin ham poralar u poraxo'rlarning har xilini ko'rdim. Birovga order berish uchun pora oladiganlarni-yu, yaxshiroq uydan joy olish uchun pora beradiganlarni ham. Birovni bolasini institutga olib kirish uchun pora oladiganlarni-yu, o'zining chalasavod bolasini o'qishga joylash uchun pora beradiganlarni ham ko'rdim. Birovga kamyob narsani navbatsiz to'g'irlash uchun pora oladiganlarni-yu, o'sha narsani boshqalarga uch bahosiga pullash uchun pora beradiganlarni ham. Birovni amal stoliga o'tkazish uchun pora oladiganlarni-yu, o'sha kursiga o'tirib berganini 10 hissa qilib qaytarib olish uchun pora beradiganlarni ko'rdim. O'zining qizi tengi xodimini dachasiga sudraydigan iprisqi amaldorlarni-yu, ishini bitirish uchun begona to'shakka bemalol yotadigan ayollarni ham. Pora olib qiyo bo'lib ketganlarni-yu, yana pora berib qutulib chiqish yo'lini izlaydiganlarni ham ko'rdim. Shunda dadamning titrab qaqshab aytgan gaplari naqadar rost ekanini tushundim. Hammasini tushundim. Faqat domimizning birinchi qavatida turadigan soqqa bosh Klava xolani pul berib operatsiya qildirganini eshitganimda bir narsaga hech aqlim yetmadi. Nahotki odam tirik qolishi uchun ham pora berishi kerak bo'lsa. Hayolimga shunday istirobli savol yopirilib kelganida beixtiyor o'sha qahraton qish, o'sha izg'irinli kecha, ko'z o'ynagini yiltiratib jilmayib turgan Achinska, namat ustida qolib ketgan o'sha bir xalta turshak xotiramga tushadi. Rostini aytsam, bolaligimda gap poylaydigan odatim bor edi. Poylamoqchi emasdim-u, bir kuni yarim kechada uyg'onib ketdim. Quloq solsam, dadam bilan oyim gaplashishyapti. Mana salqinam tushib qoldi dadasi. Bolalarni egnida yo'q, boshida yo'q. Ayniqsa kichkinalarga juda qiyin. Echkini sota qolamiz. Takanami? Uni qancha yo'lardi? Nargisini sotamiz. 500 larga olib qolar. Tushundim. Bundan chiqdi, qora quloqni sotishmoqchi. Erta bahorda echkimiz odatdagidek ikkita tuqqan edi. Biri erkak, biri urg'ochi. Urg'ochisini o'zi oq, qulog'i qora. Aka-ukalar unga qora quloq deb ot qo'yganmiz.
ichkimga achindim. Yaxshi, yuvoshgina edi. Ha, endi boshqa iloj yo'qdi. Jilla qursa bittasiga pufayka olib berish kerak. Bultiram maktabga akasini choponniki yubordi. Demak, pufayka meniki bo'ladi. Negaki ukam hali maktabga bormaydi. Yengini uchiga charm qoplanganida olaman. Sinfimizda faqat Valida shunaqa pufayka bor. Zebo xola naq 400 so'mga bergan. Valini o'zi aytgan. Bozor kuni tezi ko'pga olib tushaman. Biroq dadam juma kuni shamollab yotib qoldi. Shanba kuni ham o'rnidan tura olmadi. Kechqurun yana echki sotishni maslahati bo'ldi. O'zing bora qol onasi. Voy, a men bozorni bilamanmi? A bir ikki marta mol sotib yurgan bo'lmasam. Nima? Bozorga tushadiganlarning shoh butog'i bormi? Hamma ham senga o'xshagan odamdi. Ja bo'lmasa bittayamta dallolni qo'liga 10 so'm bersang sotib beradi. Ammo 500 dan kamiga ko'nma. Zotli mol degin. Xo'p, adas. Ertasi tong qorong'usida oyim meni sekin turtib uyg'otdi. O'tkir. O'tkirjon. Turaqa bolam. Men bilan bozorga echkini yetaklashib borasan. Turaqa qolgin bolam, o'yingir ko'rsin, turaqa qolgin. Nimaga qayoqqa deb o'tirmadim? Bilaman, akalarim haydashib borsa ham bo'lardi-yu, unda pufaykadan quruq qolaman-da. Qiyinchiroq bo'lsa ham turdim. Oyim echkini sog'ib bo'lguncha tong yorishdi. Keyin u qoraquloqni yetakladi. Men tolqib uchib orqasidan yo'lga tushdim. Qoraquloq ham uyqusirab turgan ekan shekilli, indamay ketaverdi. Faqat darvoza oldiga borganda onasi bilan akasi tomonga qarab qisqagina ma'rab qo'ydi. Xayrlashdi chamamda. Tuproq ko'chadan boryapmiz. Oldinda oyim, ketidan echkim, uni ketidan men. Echkim tuproqni changitib, dik-dik qilib boradi. Ora-chora ko'chaga to'g'ilgan yong'oq xazonlarini chimdib, kalta dumini likillatib-likillatib qo'yadi. Xivich bilan urmasam ham o'zi ketaveradi. Men ko'chaga to'g'ilgan yong'oqlarni terish bilan ovoraman. Kechasi shamol bo'lgan go'shiydi, rosa yong'oq to'kilibdi. Bir pasta ikki cho'ntagim to'lib chiqdi. Oyim ora-chora to'xtab norozilik bilan orqasiga qarab qo'yadi. Hey, yura qolsang-chi. Hali zamon bozor tarqab ketadi. Bo'laqa tez yur. Tesa ko'p degani ham juda olis ekanda. Avval qoramoy hidi anqib turgan temir yo'ldan o'tdik. Keyin mashinalar g'izillab borayotgan ko'chalar chetidan yurdik. Oyog'imda oyoq qolmadi. Nihoyat bozorni temir panjarali darvozasidan ichkariga kirdik. Voy, bu shuncha odam qayoqdan kelgan? Menga bir kelin keldi. Bacham, bacham. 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 Chiqmaganlar chiqib qolganki. Yeganlar armonni, yemaganlar darmonni, barra kabob, dumbali jigar kabob. Qop qonga xaridor bo'lsa kela olasan. Qop qon. Etikka qarang, etik. Etikka qarang, 50 yilda kirib yaman degan bormi? Anqayma bo'ling, adashib qolasan. Voy, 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 voy. Oyog'im bosib ketdi. Siz yur, anqayma. Nihoyat mol bozoriga kirdik. Ana bozor, mana bozor. Oyoq ostini tezak bosib ketgan. Shuning uchun bozorni tezak qilib kesak kerak. Bu nom Oq podshoni savdogari tezik ismi bilan bog'liqligini keyin bilganman. Kech qolganimiz uchun bizga eng chekkadan tovuq bozorining yonidan joy tegdi. Ana nihoyat bizni echkiga ham xaridor topildi. Peshonasiga qiyiqcha tang'igan kishi qoraquloqni u yoqdan o'tib tomosha qildi. Bu yoqdan o'tib tomosha qildi. Savdolashib o'tirmay nari ketdi. Yana ikkita xaridor keldi. Biri 310 so'mga chiqdi. Ikkinchisi
250 dan oshmadi. Keyin hech kim bizni hech kim so'ramay qo'ydi. Turib-turib zerika boshladim. Bir hovuch yong'og'imni u qo'limdan bu qo'limga olaman, bu qo'limdan u qo'limga olaman. Kun isib borar, suv ichkim kelardi. Oyim ham toliqib ketdi shekilli, nuqul atrofga jodiraydi. Vay, kela qolinglar. Zotli mol. Hay, mana zotli mol o'rgilay. Hay, o'rgilay, mana zotli mol. Bu yaqqa qaranglar. Voy bolamay. Dollar topmasak bo'lmaydi shekilli. Xuddi shuni kutib turgandek, telpagining quloqchinini kuya yegan, paxtali shimini tizzasigacha go'ng bo'lib ketgan kishi paydo bo'ldi. Ha, yanga. Uloqchaga xaridor chiqmadimi? Voy. Uloqcha emas, echki-ku. Qarang, zotli mol. Onasi har yil ikkitadan tug'adi. Ko'p beradi. Suti quyuq. Sigirnikiga o'xshaydi, o'rgilay. Ha, ko'rib turibman. Mushudakini eski ekan. Voy. Bo'g'oz bo'lganmi yo'qmi? Voy, qaydan? Unisini ayta olmayman, o'rgilay. Yolg'on gapirib nima qildim? Ammo onasi zotli mol. Har yil ikkitadan tug'adi. Haligi ser sut. Endi yanga gap bunda. Men xolis odamman. Ko'rib turibman, boyadan biri turaverib sarg'ayib ketdingiz. Xo'p desangiz, molingizni sotib beraman. Ammo cho'talini oldindan kelishib olamiz. 25 so'm. Ha, mayli, bir gap bo'lar. Oy, baraka toping-a. Insofli odamga o'xshaysiz. Ammo o'rgilay sizdan o'zi zotli mol. Qancha so'rayapsiz o'zi? 500. Nima? 500? Obba sizey, bu 500 so'mga govmiz sigir beradi-yu. Hozir bozor arzon. Qish kelyapti, yanga, qish kelyapti. Yem tashvishi bor, pishan tashvishi bor axir. Voy. Axir men ham mana shu bolamga pufayka olib bermoqchiman. Adasi 500 dan kamiga ko'nma deganlar. Gapini qara. Odamlarda ham diyonat qolmabdi o'zi. Qo'yinga. Dallol endi burilib ketayotgan edi, oyim yalindi. Shoshmang, xudo xayringizni bersin. Bitta yarimta insofliroq xaridor toping. Mayli, haqingizni beraman, o'rgilay. Dallol qaytib keldi. Qoraquloqni qornini paypaslab ko'rdi. Xo'p, mayli. Biroz shoshmay turing-chi. Chorak soatchidan keyin u eskiroq chopon kiygan kishi bilan mendan kattaroq bolani boshlab keldi. Bolani boshida yap-yangi do'ppisi bor edi. Do'ppi uni uzunchoq boshida g'alati qiyshayib turardi. Pufaykadan ortgan pulga oyim menga ham yangi do'ppi olib beradi degan fikr lip etib xayolimdan o'tdi. Mana shundan yaxshi xaridor topolmaysiz. Eski choponli kishi negadir onamga emas, dallolga qarab so'radi. Menga qarang, birodar. Qancha so'raysiz? Bo'ladigani 250 so'm. Voy, yo'g'i. Hozirgina 300ga bermadim-ku. O'zimga emas. Mana bu bolaga olyapman, opajon. Rangini qarang, bola bechorani. Kasaldan yangi turgan. Sil. Oyim ham, men ham bolaga tikilib qoldik. Hali do'ppisiga qaramanu o'ziga qaramagan ekanman. Bola chindan ham rahatsiz. Katta-katta ko'zlari odamga ma'yus termilib boqardi. Yong'oq. Bir bolam bir. Hammasini ber. Bera qol. 100 so'm. Bor baraka. Voy, nima deyapsiz, amaki? Axir zotli mol. Onasi har yil ikkitadan tug'adi. Sutni ko'p beradi. Suti ham yog'li. Siz ham insof qiling-da, birodar. Yangam rost aytyaptilar. Zotli mol. Erta-indin qochib qolsa, bahorda sog'ib maza qilib sutini ichasiz. Juda qimmat. Shuni aytaman-da. Axir zotli mol. Onasi har yil ikkitadan tug'adi. Ko'p sut beradi. Haligi suti yog'li. Xuddi sigirnikiga o'xshaydi, o'rgilay. O'zimga qolsa-ku, 500 ga ham olaverardi. Shu bolaga so'rayapman. Hech kimi yo'q bechorani. Savob bo'lar deb boshiga do'ppa berdim. Otasi frontda o'lgan. Yaqinda onasi ham qazo qildi.
سلیتی بیچاره 70 yaşar kampir buvisi bilan qoldi. Men endi ularga shu qo'shni bo'laman xolos. Kampir bechora ham haliga kigistaga yig'ib qo'ygan bir ozgina puli bor ekan. Shunga bitta shu echki olib bering deb menga yalinib qoluvdi. Savob uchun tushdim-da shu bozorga da mana. Goh bolaga, goh onamga qarab karaxt bo'lib qoldi. Bola men bergan yong'oqlarni sanar. Oyim ham unga tikilib qolgan edi. Birdan onamning ko'zlarida yosh aylandi. Bir qo'li bilan arqondan tutgancha, ikkinchi qo'li bilan bolani do'ppisi ustidan boshini siladi. Endi qani bu yoqqa kech. Yaqinroq kelgin. O'rgilaysan mana. Hech nima qilmaydi bolam. Hali shunday yigit bo'lasan-ki, sen ko'rganni hech kim ko'rmaydi bolam. Mana bori shu. Qancha? 150 so'm. Bor baraka endi yanga. Bor baraka deng. Ay, hech bo'lmasa yana 50 so'm qo'shing amaki. Axir bu zotli mol. Onasi har yili ikkitadan tug'adi. Nima qilay singil, menga emas, bolaga deyapman-ku. Savob uchun tushdim bozorga. Bor puli shu bo'lsa men nima qilay? Axir men ham bolamga pufayka olib bermoqchiman, o'rgilay. Savob ham kerakdi odamga yanga. To'g'ri-ku. Lekin bolamga pufayka. Bolangizni boshida otasi bor ekan. Siz bor ekansiz. Jayam yangi bo'lmasa, eskiroq pufayka berarsiz. Bu bechoraning kimi bor? Oyim bolaga bir nafas termilib turdi-yu, arqonni sekin qo'yib yubordi. Bola hamon lablarini pichirlatib yong'oq sanar edi. Men yanga rozi bo'ling. Xizmat haqini olib qoldim. Ammo rozi bo'ling. Baraka toping yanga. Baraka toping. Oyim pul changallab turgan qo'li bilan tag'in bolani do'ppisi ustidan boshini siladi. Xafa bo'lma o'rgilay. Buyinga mendan salom aytgin. Echki sotgan xotin salom aytdi. Xo'pmi o'rgilay? Dallol bir tomonga, echki yetaklagan choponli odam bilan bola ikkinchi tomonga ketib, zum o'tmay odamlar orasida g'oyib bo'lishdi. Onam qo'liga tuflab-tuflab pulni hafsala bilan sanadi. Nimchasini cho'ntagiga soldi. Ammo ko'ngli to'lmadi shekilli, o'sha zahoti cho'ntagidan qaytarib olib, ko'ylagini yoqasi tagiga yashirdi. G'ussaga cho'kib xo'rsindi. Bandasini boshiga shuncha g'am solmasa nima qildi ya? Kavobsi so'lagimni oqizsa ham indamadi. Bilaman, endi oyim kavob bermaydi. Bozor darvozasiga yetganda onam to'satdan to'xtab qoldi. Voy! Voy sho'rim qursin. Nima qildi oyim? Bo'laman, voy esim qursin. Echkini arqona bilan bervormiz-ku. Voy. Irimi yomon bo'ladi ya, irimi yomon bo'ladi ya. Yur bolam. Arqonni qaytib olmasak bo'lmaydi. Voy. Molni arqona bilan sotib bo'lmaydi axir. Voy, meni yer yutsin-a. Voy, menginani yer yutsin-a. Endi nima qildim-a? Voy, endi nima qildi-ya? Nima bizni kutib o'tirarmidi? Ketib bo'ldi allaqachon. Yana bozorga kirdik. Endi mollar hiyla kamaygan, biroq odam qalin edi. Boyagi o'zimizga joyiga qaytib keldik. Ammo endi bu yerda toychoq savdosi bo'layotgan ekan. Odamlar to'dasida anchagacha garangsib yurdik. Bir mahal mo'jiza ko'rgandek taqqa to'xtab qoldim. Atrofga alang-jalang qarayotgan onam qo'limdan siltadi. Yursang-chi, anqaymasdan yursang-chi. Ana qoraquloq, qoraquloqim ana, o'zimizning echkimiz. Men echkimni darrov tanidim. Qulog'idan tanidim. Yo'q, o'zi oq quloqi qora bo'lgani uchun emas. Chap qulog'ini qiyshiqligi uchun. Ertalablari echkini sog'ishdan oldin oyim uni eitish uchun bolasini birpas emizib olardi. Uloq onasini yeliniga bir yopishgandan keyin ajratish qiyin bo'ladi. Shunda men uni qulog'idan ushlab tortaveraman. Har kuni tortavergani uchun bir qulog'i qiyshayib qolgan. Qani,
ichki. Qo'lim bilan 10 qadamcha narida bir to'da odam orasida turgan echkimni ko'rsatdim. Boyagi eski choponli kishi echkining arqonidan ushlab turar. Telpagining quloqchinini kuya yegan dallol esa shlyapali semiz odamga qo'lini paxsa qilib bir nimani tushuntirar edi. Faqat yangi do'pli bola ko'rinmasdi. Bu zotli mol aka maylanay. Onasi har yili ikkitadan tug'adi. Kuniga bir chirpitdan sut beradi. Ya suti sigirnikidan ham yog'li. Puliz yoningizda ketadi aka maylanay, yoningizda ketadi. Juda ham osmondan kelavermaydi siz ham. Hech bo'lmasa 600 deng. O'zingiz ham juda xassa odam ekansiz-da. Qarang, buni qornida bolasi bor. Ayni qichillasida bolalarning og'zi oqarib qoladi, birodar. Tushunish kerak-da buni ham. Allaqayoqdan boyagi yangi do'ppili rangsiz bola paydo bo'ldi. Qo'lidagi obakini boya bizni echkini 150 so'mga sotib olgan kishiga ko'z-ko'z qildi. Dada, mana olib keldim. Bizni ham boshimizda o'zimizga yarasha tash bor. Mana shu bola bechora o'z qo'li bilan 1 yil boqdi mana shu echkini. Endi shuni qo'lini halollab qo'ymoqchiman, birodar. To'y qilish osonmi bu zamonda? Oyimga qaradim. Uni og'zidan ochilib qolgan qalin lablari pirpirar, ko'zida yosh bor edi. Voy imonsizlar. Voy. Ikkalasi bitta odam ekan. Men xolis odamman. Biz savob ham kerakdi odamga. Dunyoga kelib nima karomat ko'rsatdik? Oyim madori qurigandek qo'limni qo'yib yubordi. Ko'z yoshini yengining ichiga artdi. Yur o'g'lim. Yesin, ichsin, to'ymasin. Iloyo buyurmasin. Arqonchi. Kerakmas bolam. Yur. Oyim qo'limdan sekin tutdi-da odamlar orasidan turtinib-surtinib meni yetaklab ketdi.